Ha, Ural, yaxshimisan, zo'rmisan? Shukrona kuning bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Ota-onasini, bizni farzandlaring baxtiga sog' bo'lgin. O'sha qarigin. Biz bilan nimaki niyatlaring bo'lsa, barchasiga erishgin. Nasib bo'lsa, Musa bilan qo'sha qarib, hoji ota, hoji ona bo'lish nasib qilsin. Mana shu farzandlaringni rohatini ko'rib, doim quvonchda yurgin. Yana bir bor tabriklayman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Dadajon, tug'ilgan kuningiz bilan hammamizni baxtimizga sog' bo'ling. Momam bilan buvamni hoji mo'ma, hoji ota qilib yuring. Ammamni ham, hammamiz sizni shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Yana bir tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Bugun 23-iyulda tug'ilgan kuningiz. Shunga tabriklayman, yuzlarga kiring. Qancha orzu niyatlar bo'lsa, hammasiga erishing. Har bir jiyan orzusidagi tog'asiz. Sizga faxrlanaman. O'raljon, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib yurgin, bolalaring baxtiga, oilang baxtiga, bizlar baxtimizga sog' salomat bo'lgin. Hamisha omadingni bersin. Tilagan niyatlaringga yetib yurgin. Sog' salomat o'ynab kulib, esonlikda ko'rishish nasib ro'za aylasin. Sog' salomat bo'l. Otamday mehribon, aziz insonim. Otamni siyrat qolgan yuzingda. Eh, dunyo tashvishlaridan charchagan ukam. Ko'zda yoshni.